Tulum dedi. Ha, Yaxshi ishlaydi, qotmaydi. Olyaptimi endi? Ha, kamera. Nima gap? Olyaptimi? Telefoningizni запись oladimi? Ha, telefon запись bo'ladi, keyin sizga tashlab berish mumkin. 3 kun ishlatilgan, ko'p ishlatilmagan. Aka, telefonni nechi pullar, aka, telefonlar? Bilinib turar ekanda, o akani. Ha, bilinadi. O'sha tanirovka qilib qo'ysa bo'lmaydimi o'sha yerda? Tanib, kamerani o'zi ishlamaydi, hech kim o'zi ishlamaydi. Unga anaqa qilish kerak, саморез tiqish kerak. Undan ham ishlamas ekan. Ishlamaydi ekan. Bilinar ekan, ha? Mana bu yoqda kamera. Bu nimasimi? Bu lampochka. Anisi yonib turadi, свет yonib turadi. Ha, kamerani очки mi oldin? Aka, nima bo'lyapti? Qani, olga telefon olib qolamizmi? O'ttinchi qani telefon olamizmi? Ha, ha. 3 minutlik sig'ami? Sig'adi. Assalomu alaykum aka, qanaqa telefonlar bor ekan? Aka, Honor 8 yili bor. Nechi pul narxi, nechi pul aka? Men narxi. Instagramga qo'yib yuboramizda. Aka, har xil modellar bor ekan, a, yaxshi. Zo'r. Yaxshi. Xohlagan modelingizni olib kelib beramiz. Nimaga unaqa qilasizlar? Tez o'chadimi? Ha.